Vatanparvar tashkilotining 32 yilligiga bag'ishlab yoshlar o'rtasida pnevmatik quroldan o'q otish sport turi bo'yicha O'zbekiston chempionati Vatanparvar tashkiloti Buxoro viloyat kengashi tasarrufidagi viloyat texnik va amaliy sport turlari markazi negizidagi o'q otish turi binosida o'tkazildi. Vatanparvar tashkilotining 32 yilligiga bag'ishlab yoshlar o'rtasida pnevmatik quroldan o'q otish sport turi bo'yicha O'zbekiston chempionati Vatanparvar tashkiloti Buxoro viloyat kengashi tasarrufidagi viloyat texnik va amaliy sport turlar markazi negizida o'q otish turi binosida musobaqaning birinchi kunida 2006-yil va undan kichik o'smir qiz va o'g'il sportchilar PP3 mashqi bo'yicha o'z kuchlarini sinadilar. Respublikamizning barcha viloyatlaridan yosh o'g'il va qizlar ishtirok etib kelmoqda. Yani 2006 ve ondan küçük yaştaki bölgen oğul ve kızlar iştirak etmekte. Müsabakamızın birinci gün olup borulgen neticelerine göre oğul bolalar ötesi de PP maçları da Sırdaryo vilayeti, Namangan vilayeti hem de Taşkent vilayetinin sporçuları yakşı neticelerine erişildi. PP maçının kız bolalar ötesi de ötkezilgen turları da Farg'ona vilayeti hem de Buxoro vilayetinin sporçuları yakşı neticelerine egallab kelmoqda. Musobaqa natijalariga ko'ra qizlar o'rtasida birinchi o'rinni Farg'ona viloyati sportchisi Veronika Merkulova egalladi. Ikkinchi o'rinni Buxoro viloyati sportchisi Rayhon Shirinova egalladi. Uchinchi o'rin Farg'ona viloyati sportchisi Nodirabegim Orifjonovaga nasib qildi. O'g'illar o'rtasida birinchi o'rinni Sirdaryo viloyati sportchisi Muhammad Yusuf Haydarov egalladi. Ikkinchi o'rinni Rafat Kerimov Namangan viloyati sportchisi egalladi. Uchinchi o'rin Toshkent viloyati sportchisi Fazliddin Farhodovga nasib qildi. VP6 mashqi bo'yicha o'z kuchlarini sinadilar. Musobaqa natijalariga ko'ra o'g'illar o'rtasida birinchi o'rinni Namangan viloyati sportchisi Elnur Xolmirzayev egalladi. İkinci o'rinni Toshkent viloyati sportchisi Muhammadjon Anvarov, uchinchi o'rinni esa Toshkent viloyati sportchisi Timurbek Shuhratovga nasib qildi. Qizlar o'rtasida birinchi o'rinni Toshkent viloyati sportchisi Shirina Rahmatullayeva egalladi. İkinci o'rinni Toshkent viloyati sportchisi Zuhro Qurbonaliyeva egalladi. Uchinchi o'rinni esa Xorazm viloyati sportchisi Laylo Haydarovaga nasib qildi. Umum jamoa hisobida esa birinchi o'rinni Toshkent viloyati, ikkinchi o'rinni Namangan viloyati, uchinchi o'rinni esa Xorazm viloyati egalladi. Vatanparvar tashkiloti Respublika amaliy sport turlar markazining yillik kalendar rejasi hamda Vatanparvar tashkilotining 32 yilligiga bag'ishlab o'q otish musobaqasida Buxoro viloyati mezbonlik qildi. Mazkur musobaqada ko'zlangan maqsad mana musobaqada barcha viloyatlardan 80 dan ortiq sportchilar ishtirok etishdi. Mazkur musobaqadan ko'zlangan maqsad shu o'q otish sportini yanada ommalashtirish kelgusida o'sha xalqaro musobaqalarda eng mohir sportchilarni tayyorlashdan iborat. Tadbir yakunida musobaqa g'oliblari Vatanparvar tashkiloti markaziy kengashining faxriy yorliqlar hamda qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandilar.